Assalomu alaykum. Akuki gapda ishqibozlari, xonadonlar, uydagilar, balla hamma yaxshimi? Alloh unga hamd sanolar shukronalar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam duru salomlar. Qush bozorni gullatyapti boriga shukr shohid. Alloh rozi bo'lsin. Bitta ko'rsatib yuboring qush bozorni. Gullatyapti, o'zi yaxshimi? Tuzimsiz, sizlar bilan chat. Rahmat. Ye, assalomu alaykum. Sunnat aka tuzimsiz. Ye. Aka matrab mana. Matrab shoqdi. Matrab bugun olib chiqib bering, tog'a. Bo'ldi. Akalar Olanaqa, yaponchalar, qiyonlar, yana qiyon. Yana qiyon. Assalomu alaykum. Tuzimiz aka, aka, tisharkalar, tujalar. Assalomu alaykum. Tisharkalar nech pul? Bu kattasi 70 ming, kichnasi 50 mingdan. 70 ming, 50 ming. Boringizga shukr, sog' bo'ling. Gap yo'q, omad bersin. Hindistondagi ya bedana ham bormi? Ha, gap yo'q. Atqan aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Akalar mana yaponchalar bor, bedanalar bor aka, bedanalar mana. Bedanalar. Oboda chanqaganlarga gazoda ham bor mana. Gazoda ham bor. Oboda chanqaganlarga. Endi qush bozorimizga o'tamiz. Bir qush bozorni ham ko'rsatib o'tib ketaylik. Papugaylar ha bular. Bollaringga shukr. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kimniki bu? Nech pul ko'cha? 1 million 200 ming. Agar mabodo murojaat qiling, nomeringiz nechchi? 90. 90li 506 2730 ko'nga murojaat qilasizlar, olib ketaverasizlar. Boringizga shukr, sog' bo'ling. Bular uxlayaptikan bular. Kechqurun uxlamayapti shekilli menimcha. Qani endi turinglarchi? Papugaylar, nech puldan bular? 30 minglar aka, kelaverasizlar. Qo'qonimizda, qush bozorimizda. Xo'p, endi turinglar. Papugaylar, kimniki? Bosmaro. Nech pulda puli? 50 mingdan. 50 mingdan. Oqi ham, limonli ham, sarig'i ham. Mabodo kelsalaring kelib, chiroyli qilib qapas solib olib ketaverasizlar. Bollaringga shukr. Mana yana papugaylar. Buni kanalga shikiling menimcha. Bu ham kanalga shikiling. Nech pul bo'ldi? Beryapsizmi? Ruchnoymi yo? Gap yo'q, omadsiz bo'lsin. Bular nech pul? 400 ming. Bular ham 400 mingdan, 400 mingga sotildi. Olib ketishyapti. Endi mana hozir mana yerda mana qushlarni ginizolari. Ovozingizmi gazoda? Yo'q, ko'p yo'q, ovozsizmi? Yo'q, gazoda degansa, men gazoda deyotibman. Boringizga shukr. Mana qushlar. Kanariki, popiga qaytarilgan, maska, yana tayida karellolar. Mana bular mashalloh xudo berganlar. Opoqlar olib chiqib aynaltirishadi bolalariga shukr. Sog' bo'linglar, sog' bo'linglar. Mana papugaylar, yana papugay, yana maska, amadinka. Oboda kerak bo'lsa, olaverasizlar. Adash qani adash? Adash, assalomu alaykum. Uydagilar, ballar o'zingiz yaxshimi, qalaysiz? Assalomu alaykum. Aka yaxshimi, tutdingiz? Hali maska. Maska? Yo'q, maska deyman, ruchnoy. Adash. Qachon bo'lsa atas ne qo'lni ko'rsat. Akalar mana qizil nech puldan bular? 100 dollar par. Akalar 100 dollar. Ikkita oqlar chiqdi 3000 dollar deyshtdi. Ko'rsataman syomkasini. 100 dollardan aka. Hali ham kaptanlar qimmat ekan, qushlar arzon ekan. Boringizga shukr, sog' bo'ling. Endi shuki aynan mana qiyonchalar qarang, qiyonchalar. O'n qarang qiyonchalar mana. Oqlarini qarang bir chiroyligini. Asha oqini olib bering, asha kichkin. Bunisini, bunisini. Ana shunisini. Nech puldan bu? Akalar, bir chiroyli narsalar, opoqlari, nevaralar olib chiqib, quyonchalar, toshbaqa qushlar olib berilsa, opoqim qush bozoridan olib berishgan deb xursand bo'lishadi. Boringizga shukr, rahmat, sog' bo'ling. Ana, akalar endi qo'ldan kelgancha mishiq bozorimiz ham bor, ertaga ham olib qo'yamiz inshaalloh. Shunday qilib turasizlar aka. Mishiq bozorida ham bir olamiz, mishiq bozorimiz ham agar kimgadir mishiqlar yoqqan bo'lsa, skeletkami, bironta sexkami, balobatdalar yeb qo'ysa, mishiq olinglar. Videolar bo'lmaganlar, rahmat deb, lak deb bosinglar.